barçengizni bana yaklaşık geliyken 2022 yıl yangi yıl bayramı bilen çin yuragimden muborakbod kılaman. Yangi yilimiz yurtumuzga, elimizga baxt davlat etkesin. Her bir xonadonga kutbaraka etkesin. Sağlık, omonlik bersin. Farzandlarini baxtini bersin. Elimizde yaxşı gün toylar bo'lsin. Fakat yaxşı günlerde uchrashish biz san'atkorlarga, sizlarga xizmat qilish nasib roz aylasin. Mana shu chiroyli ovozlarni yozib, chiroyli tadbirlarni yozib, mana shu elimizga xizmat qiladigan ishlarni boshlabdilar. Men ularga zafarlar tilayman ishlarida. Har bir yaxshi kunlarda, to'ylarda mana shu ashulachilarni yozib, elga tanitib, xizmat qilishda bularga kuch-quvvat tilayman. Sağlık, omonlik tilayman. Hammalaringizning ishlaringizga baraka bersin. Nova studiyaning ham YouTube kanalidagi muxlislarni ham yangi yil bilan muborakbod qilaman. Salomat bo'linglar.